Ketdi. Sho. Chaqmaydi. Yo'q qo'qasanmi? Qo'qaytirganmisan ma telefonni? Aha. Sekin, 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 sekin. Tortyapsan. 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 Shu endi. Qani? Nyang nerim gurdi bolasi. Ekindan beri chiqmaysan, ha? Buni qarayman, 5 yil ishim. Tippaga chiqamiz. Tippaga chiqamiz. Qani? Ko'tarchi buni. Ha, jigaring omon bo'lsin. Va nihoyat. Yegan joyini qarang. Nega tashlab tur sekin o'g'il. Vibrator berishini qarang. Beradi-da. Baqa sarchi yuboradi. Yana tashlaymizmi? Ye, albatta-da. Qani ko'tarchi. To'xta. Ko'tarchi. Ana. Ikkinchisi bu.